Rahmat edi. Anaqa. To'ylar muborakka chiqarish kerak ekansan. To'ylar bo'lsa mabodo. To'ylar emas, Reklamada. Gap yo'q. Shov-shuvga. Hozir yuramiz. Prokatga kelgansan masalan. Telefon Hozir yuraman nega? 366 14. Bemalol telefon qilib. Menejer bo'ladi keyin. Yo'q. Agar конечно klarnetga kerak. 35 35 15. Saksofon hamma narsa chaladi. Agar mana shu ikkita nomeri bitta qilsa, серьезный. U ikkitasini bitta qilgani Turon, bormi? Turon ansambli. 278 93 20. To'ron raqs dastasi bo'ladi. Kontrabas ham bormi sizlarda? Bor, gapirgan chaladilar. Kontrabas so'rayapti, menga joy bormi yo'qmi? Ular orqadan chaladi. Kim u? U suvchi oymidi hozir? Piyola ber, biroz. Ustasiga farqi yo'q. Oldidan ham chaladi. Zafar aka, sizlar nachalchilik kerak unaqa. Qanday man nima qilaman? O'zingiz so'yab taksi kelyapti deb qo'yadi. Kamni necha mablag' turib bizga kamni allaqasi. Hozir boralar, nima qilay endi 5000 gina pul berdim. To'shni. 5000 gina pul berdi, nima qilay? Topolmayman endi men bir dersinglar lozim. Salli bo'lmadi, necha hammasi qo'ymoqchi bo'ldi. Bola chaqirdi, serglikni chalib yuribdi. Odamlarga qarab. Anavi 2 soat turib olib maqtanadilar lekin bular. O'zbekiston Mancha hozir ko'rasanlar o'zlaring. Qora tutun chiqadi. Chang chiqadi, qora. Ya'ni ko'rganda chak bo'lgan. Ana gruzovoylar yurishda otadi-yu boshda. Bam, bam. Qo'lga chiqib kelganing kilo. Lekin boru. O'zingcha, mana ichingda. Otonniki kelar kino. Sardor o'zingcha. Na to'xta va birinchisini bersin keyin. Ey, to'xta, Bersin keyin. Bunaqa narsa kerak emas. Chet ellik mehmonlar bor, xafa bo'ladi. Oshni bersa qatar keyin. To'polon bo'lib pishdi. Qo'y tashlab yo'q. Mana shundan yo'l jo'ra chiqadi. Cho'ponga olib chiqib ket. Ha, olib chiqib kelamiz. Ko'rasan. Kameralarga tushib. Bolajonim o'tirishibdi. Teatr etakdan yurib ko'raman. Ichida bodomi bo'ladi. Ha, kilo. Bodom kimga tushsa, Konfet, bodom qo'yadi. Sardor. Nima mashina olib turasiz? Nima? Mashina chiqib keladi. Oltay mashinasi ketyapti. Qayerga ketyapsan? Mashina bordi. Xudolar olib ketgan, olib kelgan. Mashina bor edi. Olib kelish kerak. Endi shu. Hozir adashib qoladi. Hozir endi 5-10 minut o'tiringlar. Endi azim poylab turish. Endi nafas olyapti, tik turaverib charchab ketdi. Yana u ham necha kun keladi. Ketdi Sardor. Cho'ponga chiq bor. Ana jo'ra ham chiqsin, davay chiqinglar tez. Cho'ponga chiqib tezlashtirmoqchi. Tezlashtirish kerak. Ha. Yur Metin. Ko'rasan. Metin yur. Bor Metin san. Metin faqat gapirmasin, faqat qarab tursin Metin. Davay. Bir 500 so'mmi, 1000 so'm ber. Biz ustaroqsiz. Misa. Bilib keladi hozir. Zafardan bo'lib pul olib keladi. Yomon qildi chirigani bu bo'lyapti. Safarga qarab. Boring endi, Zafar aka. Pauzaga qo'ying. Qani videoga oling siz. Buni ko'tarib kiradi, bermang, ko'kaga bering. Tanishligidan ber, tanishligidan. Bo'ladi. Chiroyli chiqadi. Sardor tanishligidan ber. Duo qilishdi. Duo qilinglar, fatiha qilinglar. Ko'p kunlarda tezroq hammanglar sog' salomat yurganlar. Ya'ni shu paytda Fatima, Zuhra, Hasan sadaqa o'tib ketdi. Ha, meti mana rasmga oldi. Mana. Hozir. Tepaga qo'yib qo'y, hammasini bluetoothdan jo'natib yuborasiz. Ha, tepaga qo'yib qo'ying, tepaga. Tushib ketmasin, tushib ketmasin. Ketadi u. O'ran zo'rg'a turib. Bo'ldi. Bo'ldi. Havayni tezlashtirib. Ana sevgili chalib. Jahl qilib. Mashina bozorga tutdi. Довольный. Odam yo'q, pul kelgan joylar bor, shu yoqqa jahl o'ladi. Anuni uxladi qolgan. Lekin amaki hammasini olib ketdilar, lekin. Lekin borib, konkret uxlab keldi. Borib 5000 ni ko'rsa, hammasi kino o'tdami? Qolgan. Ani hali O'zbekiston guruhi man degan. Yo'q, qanday, necha kun tushib. Amaki qo'liga bir 2000 bergan. Sanga tuzum mahkama. Yo'q, Og'riydi. Lekin bunaqasi bo'lmagan. Zato sizni eshitdi, chalgandi-da uni. Mana Do'la balatga ham chaldi. Zat.